jimgina o'tirib quloq soldim. Fotihadan so'ng odam menga yuzlanib, menga qarab turib aytdilar: "Siz Baxmanyorsiz?" "Ha, men Baxmanyorman." "Albatta, meni tanimadingiz. Ana shu bolaligingizda eshikni tepib kelgan Hoshimtaka degan ana shu ikki odam bittasi men edim. Boboyingiz oldlariga kirdigu, shunda 10-15 daqiqani o'zida bizni iymonga keltirib qo'ydilar dedilar. Haligi odam shu gapni aytib ko'zlariga yosh oldilar. Men bilan quchoqlashib ko'rishdilar. Shu ilmga bo'lgan muhabbatni shu buvamiz rahmatli bizga o'rgatib ketdilar, deb aytganda. Endi borardik, ekzamen topshirishimiz kerak institutga yoki boshqa ekzamen paytlarida buvam oldiga borib va shu bir ekzamen topshirmoqchi edik, o'shanga bir duo qiling desak, birinchi beradigan savollari: "Ey bolam, sen %100 shuni qildingmi? %100 shuni o'qidingmi? Shuni tayyorladingmi? Shu tayyor bo'lsa, endi bu yoqqa sen biz duo qilamiz" dedilar. Hech mahal uni haligi tayyorlanmasdan turib yoki bir ishni qilmasdan turib undan keyin bizdan duo olganing u ish narsa emas. Alloh har doim so'raydigan narsasi, aytadigan narsasi shu 100% savobini qil buni. Savobini qilgin, 100% o'qib undan keyin qolganini Allohning o'ziga ixtiyor qilasan, duolasan, ana biz duo beramiz, Xudo xolasa ish yaxshi bo'lib ketadi deb ko'p eshitganmiz. Bir kuni doktor amakim rahmatli mashinalari bo'lardi 77-84. Nimaga chiqsak yo'laydi. Shuni atrofida tursam, meni chaqirdilar. O'zimni boshimdan o'tgan gap. Chaqirib aytdilarki, "O'g'lim, shu mashinaga yaxshilab e'tibor bering. Oxirida shu mashinani siz haydaysiz" dedilar. U paytda bolali bo'ldim shakli, hech nimaga e'tibor bermadim. "Ha, qiziqayotganimizga nazar tutayotdilar" deb o'yladim. Shu bilan vaqt soati kelib, haqiqatan 77-84 men mashinani shuni oxirida haqiqatan men haydadim. Necha yillarda vaqtlar o'tgandan keyin shu mashina shu bilan men bilan tugadi. Bu bilan aytmoqchimanki, nafaqat ilm nimasida bashoratchi ham edilar. Shuning uchun Xudo rahmat qilgan bo'lsin buvamlarni. Endi yana bitta meroslari u kishini og'zaki meroslari ham bo'lgan. U ham bo'lsa ko'p o'sha mana amakilarimizdan eshitamiz, shogirdlardan ham eshitamiz. Val asri surasini tafsir qilganlar ular. Qur'oni Karimdagi o'sha eng qisqa suralardan bittasi Val asri surasi. Shu surani eshitishimizcha buvamiz rahmatli bir ma'ruzalarga borganlarida bir yillab o'sha umrlarini demak oxirgi payt 70-yillarda ayniqsa yozib olingan ekan o'sha kaseta. Bir yillab qilgan ma'ruzalar davomida gapirib yurgan ekanlar. O'sha asosiy meni tushunishimcha oxirgi hayotlarini oxirgi vaqtlardagi demak hayotiy bir falsafiy diniy dunyoviy xulosalarini xuddi shu Val asri surasi orqali yetkazmoqchi bo'lganday tuyuladi menga buvamlar rahmatli. Chunki Val asri Qur'ondagi 6000dan oshiq oyat 114 ta suradan iborat bo'lgan Qur'on suralarining ichidan shu Val asri surasini tanlab olgan ekanlar. Nimaga shu surani ko'p gapirganlar? Hattoki ko'p gapirganlaridan shu surani hattoki magnetofon lentasiga yozib olishgan ekan xilosmanlar. O'sha siz bizning qo'limizdagi o'sha xilosmanlarni yozib olgan kasetalar. Shuni eshitib, shu Val asri surasining ma'nosini o'zimcha tekshirib, shuna xulosaga keldimki, shu Val asri surasida shu Qur'oni Karimdagi Qur'oni Karimning mo'jaz bir ma'nosi, lo'nda bir ifodasi. Va bu suradagi da'vat qilinayotgan, demak, qadriyatlar, fazilatlar hamma zamonda o'sha hattoki o'sha kommunistik o'sha dahriy zamonasida ham inkor qilinishi qiyin bo'lgan har qanaqa zamon, har qanaqa makon ko'taradigan bir qadriyatlar, shunaqa fazilatlar ekanda, chunki o'tda usurada insonni umri, insonni vaqt, insonni demak vaqti deylik, vaqti bu dunyoda qilish kerak bo'lgan ishlari qanaqa qilsa shu inson umrini behudaga o'tkazgan bo'lmaydi, yutqizib qo'ygandek bir bekorga, behudaga bir yashab o'tgandek bir umr guzaronlik qilib dunyoda bir bema'ni hayot kechirmagan bo'ladi deb, endi buvamlar rahmatli mana 80 tasavvur qilinglar, 80 dan oshib o'sha 70-chi yillarda necha yoshda bo'ladi, 90 ga borib qolgan paytlarida o'zlarini shu uzun umrlarini sarhisob qilib o'sha Val asri surasiga rioya qila oldimmi, men shu sura bo'yicha yashay oldimmi degan bir savollarni bergan bo'lsalar kerakli o'zlariga o'zlari. Ushbu surada demak o'sha ziyondan inson hayotini qanaqa qilsa inson o'zini hayotini va o'zini ma'no sarflayotgan umrini, vaqtini ma'noli o'rniga kerakli sarflagan bo'ladi degan savolga o'sha surada aniq tiniq bir javob berilgan.
Allah bergan umri chiroyli qilib yashadilar shuncha yil. O'sha vaqtgacha biron marta yotib qolmadilar. Biron marta qattiq bir dardga ichalinganlari yo'q. Lekin tez-tez bellari og'rib qolardi. Oxirgi kuni akalarim hammasi yig'ilib o'tirishdi. Endi mana oboringlar. Doktorga dedilar. Shoshib pishib ovqat shundoq sizib olib keldim. Ovqat shundoq qoldi dadam. Bir og'iz gaplar hammasi o'rinlaridan turishdi. Mashinaga solib to'g'ri o'sha Abul Faroh aka o'sha vaqtda qaysi bo'linmasida ishlar ekan 17 da. O'sha yerga olib ketishdi. O'sha yerdan keyin operatsiya bo'ldilar. 1976 yil edi. Fevral oyining oxirlari. Men Leningradda xizmat safarida edim. Bobomlarning ahvoli og'ir bo'lib qoldi degan xabar keldi. Tezda Toshkentga uchdim. Samolyotdan tushib to'g'ri Taxtapuldagi bobomlarning hovlisiga yo'l oldim. Sebzordagi. Qarindosh urug', yaqinlari liq to'lgan hovliga kirganimda otamlarining o'g'lim tezroq kir, bobong ketmoqda degan nidosini eshitdim. Yurib uyga shunda kirganimda ash tepadagi derazani oldidagi uyda sokinlikda bobomlar ko'zlari yumuq holda yotganini ko'rdim. Atrofida farzandlari ko'zlariga termilib otam nihoyatda sekin mungli tovush bilan yo Qur'ondan Yosin surasini tilovat qilib turar edilar. Yig'lab turib menga suv tutdilar. Otamga suv tomg'iz dedilar. Men yig'lab turib u kishining muborak lablariga dokada sekin suv tekkizdim. Yumuq ko'zlari sekin ochildi. Otamlar past tovush bilan o'g'lingiz Uvaysxon yetib keldi dedilar. Shunda bobomlarining ko'z qorachiqlari yalt etib men tomonga shundoq ko'rildi-da, qayrildi-da bir uf tortdilar. Va muborak xotirjam yuzlariga ikki tomchi yosh dumalab tushganini ko'rdim. Asta ko'zlarini yumdilar va shu zahoti kalima-i shahodat ustida jon ustidilar. Mustahkam iymon, buyuk e'tiqod, haqqoniy maslak egasi bo'lgan, vatanim deb qayg'urib yashagan, uning ozodligi, istiqboli uchun umr bo'yi kurashgan, davr tuzumining siyosiy, iqtisodiy ta'ziqlariga bardosh bergan insonlarni odatda millatning vijdoni deb bilishadi. Shu nuqtai nazardan qaraganda AlikhanTora Sog'uniy ana shunday insonlardan bo'lgan. U kishining ta'limoti zamonamiz yoshlarini yuksak ma'naviyat, axloq va vatanga muhabbat ruhida tarbiyalash